Qirg'iz-o'zbek diplomatik aloqalarining 25 yilligi munosabati bilan o'zbekistonlik bir guruh ziyoli O'shga keldi. O'zbekiston Milliy universiteti professori Ahmadjon Meliboyev, O'zbekiston-Qirg'iziston do'stlik jamiyati raisi, O'zbekiston kitob palatasi rahbari Zuhriddin Isomiddinov, Vazirlar mahkamasi huzuridagi millatlararo munosabatlar va xorijiy mamlakatlar bilan do'stlik aloqalari qo'mitasi vakili Feruzbekov hamda taniqli san'atkor Muhammadjon Shokirov 18 fevral kuni O'sh viloyat kutubxonasida mahalliy ziyolilar bilan uchrashdi. Uchrashuvda so'zlagan taniqli jurnalist Ahmadjon Meliboyev o'z so'zini qirg'izistonlik yoshlar uchun xushxabardan boshladi. Mana endi qirg'izistonlik talabalar ham bor O'zbekistonda o'qiydi. O'zbekistonlik talabalar Qirg'izistonda o'qiydi. Diplom olishda endi muhokama bo'lmaydi. Bu narsadan hal bo'ldi. Mana endi bizda hozir men ishlayotgan jurnalistika fakultetini prezident buni universitet qilamiz deb qaror chiqarib berdilar. Universitet alohida universitet bo'lyapti. Endi shunga aytdilarki, chet ellardan chaqiraylik. Bir vaqtlar SAGU bo'lgan-ku, Srednyeaziatskiy государственный университет bo'lgan. O'sha aloqalar, To'xonboyevlar, butun Qirg'izni madaniyat arboblari, Turkmanistonlik og'alar, Mirzo Tursunzoda hammasi o'qigan. Shu G'ofur G'ulom bilan hammalari bular birgalashib, og'a ini bo'lib umrini oxirigacha bir-biriga bordi kelib qilyurdi. Biz bordi keldi qilmasak bo'lmaydi. O'zbekistondan kelgan mehmonlarni Qirg'iziston xalqlar assambleyasi O'sh viloyati bo'limi rahbari Baltag'ul Nurumbetov olqishladi hamda ikki elning taqdiri bir ekanini yana bir bor urg'uladi. Biz birimizsiz birimiz yashay olmaymiz, hurmatli ular. Biz bir-birimizsiz yashay olmaymiz, tirikchilik qila olmaymiz. Bizni Alloh taolo o'zaro bog'lab qo'ygan. Taqdirimizni, turmushimizni, umrimizni bog'lab qo'ygan. Dinimizni ham bog'lab qo'ygan. Qolaversa, tilimizni ham bog'lagan. O'shlik shoir Usmon Temir o'z chiqishida Markaziy Osiyo respublikalari bir tanu bir jon bo'lishi shu kunda har doimgidan ham dolzarblashganiga e'tibor qaratdi. Ashu biz hammamiz o'zbekmizmi, qirg'izmizmi, boshqamizmi, ota-bobomiz turk. Ashu hali aytib ketdim. Turk desa, hozir O'zbekistonda ham boshqa joylarda mana Turkiyaning turklarini tushunishga ular qochqoq turklar. Qochib ketishgan mana shu yerdan. Bir yerdan sig'masdan ketishgan-ku endi baribir-da. Ashu haligi bir oqqan suvdan yana bir oqqan daryo yana oqadi degandek mana nihoyatda o'tgan yili bir hamma yoq charog'on bo'lib yuraklarimiz yashnab ketdi. Yana O'zbekiston bilan aloqamiz yaxshilandi. Hozir mana shu ishni boshlaganlar shu ishga biz ishtirok etib turibmizmi? O'sha Turkistonni poydor qilishimiz va millatlararo munosabatlarni yana ham yuqori darajaga ko'tarishimiz kerak. Mana Toshkentda qancha ishlar qilinyapti ekan. Bu juda zo'r narsa. Mazkur uchrashuv O'zbekiston Vazirlar Mahkamasi huzuridagi millatlararo munosabatlar va xorijiy mamlakatlar bilan do'stlik aloqalari qo'mitasi tashabbusi bilan tashkil etilgan. Qo'mita vakiliga ko'ra, tashkilot xorijdagi millatdoshlar ehtiyojlarini o'rganish va ularni hal qilishda ko'mak ko'rsatish bilan shug'ullanib keladi. O'zbekiston xorijiy mamlakatlar bilan do'stlik aloqalari yo'nalishi bo'yicha bu asosan madaniy ma'rifiy yo'nalishda hamkorlik ishlarini olib boriladi va xorijdagi chet eldagi o'zbeklar, chet eldagi vatandoshlar bilan hamkorlik ishlarini olib boradi. Bunda faqat o'zbeklar, chet ellar, O'zbekistondan chiqib ketgan chet ellik vatandoshlar, mehnat migrantlari, studentlar, o'sha talabalar bilan hamkorlik yo'llari madaniy ma'rifiy yo'nalishda hamkorlikda ish olib boradi. Bu asosiy yo'nalish shunga qaratilgan. Shu bugungacha, masalan, qo'shni davlatlardagi jamiyatlarga, do'stlik jamiyatlari, o'sha masalan, Qirg'iziston xalq assambleyasi qoshidagi O'zbek milliy madaniy markazi, O'sh milliy madaniy markazi bilan mana shunaqa madaniy ma'rifiy tadbirlarni o'tkazib ketmoqda. Bugungi tadbir ham shu tadbirlardan biri hisoblanadi. O'shdagi uchrashuv so'ngida tomonlar bu kabi qo'shma madaniy ma'rifiy tadbirlarni tez-tez o'tkazishga kelishib olishdi. Uchrashuv o'zbekistonlik san'atkorlar chiqishlari bilan yakuniga yetdi.